Meni kechir, agar yana g'aflatdaman. Goho bilmay o'z-o'zimga nafratdaman. Gunohlarim bisyor bugun sochlarimdan. Nega buncha beqarorman, hayratdaman. Yo'limdan shu qadar ko'p qaytdim axir. Bol deya ichganim tuyuldi taxir. Sen menga to'g'ri yo'l ko'rsat har lahza, yo'qsa meni ezib yubordi taqdir. Doğru yol ko'rsatgin menga Allohim, kundan kun ko'payib borar gunohim. Dilimda hasratlar bisyordir bugun, o'zingsan holimdan yolg'iz ogohim. Rahim et holimga, dardlarim o'lsin. Ko'zimda quvonchlar jilmaysin, kulsin. Senga hech hasratlar qilmay shikoyat, aytarim har doim shukrona bo'lsin.